kecha kunda bizga bitta o'sha nimadan qaytgan nimasidan qaytgan mutaxassis kelib turib, o'zini so'ng dars bo'ldi-da, tushundingizmi? Men sizga efirlarni ko'ramiz. Abdulmo'min bilan, Zufar bilan yoki Sodiq Samarqandiy. Hozirda masalan o'sha Zufar bilan nimada ko'rgan nimalarda ba'zilarda aytgan masalan ular rasa olib borsangiz qandaydir usullar, usul bor deb turib, usul deydi. Ular masalan demakki shu usul qoidalarini boshqalarni bilmasligi aniqda. O'sha kelgan mutaxassis masalan o'sha masalan qaytgan izbin bo'lib turib, qomolda turib, nimasidan e'tiqoddan qaytib turib, bizga kelib masalan o'sha bo'lgan jarayonlarni aytib berdi. Shuhrat Musayev bilan bo'lgan suhbatlaringiz bor-ku. Masalan, ko'p yoshlarimiz Mahmudni nimasini ko'rsangiz, Abdulmo'min videolarini ko'rsangiz, o'zimiz haqiqatda o'zbekistonlik bolalarimiz ham ba'zilar o'shanga xayrixohlari yoki fikr bildirayotganlarini ko'rishimiz mumkin. Yoshlar orasida-da aksincha, aksar holatda. Shuni mashg'ulotlarni e'tiqoddan qaytib, to'g'ri yo'lga tushib, o'zimizning yo'lga tushgan, bizga chiroyli qilib tushuntirib berdi. Shuni olib chiqib, Shohrat Musayev bilan o'tirib, oldingizga o'tkazib yoki oldiga o'tkazib turib, shular bitta ikkita alay qilsa bo'lmaydimi, video qilsa, boshqa qilsa. Agar bolalarimizni mana shu aytayotgan, mana shu umumiy mashina aytyapti, mana shuni yo'lni tutganman, shu yo'lda bo'lganman, shu yo'lni tutib turib, mana shuncha o'tirib chiqdim. To'g'riligini anglayapman. Agar aytsa, yoki video qilsa, yoki boshqa qilsa, naf bermaydi. O'zi asli Shuhrat Musayevni madrasa ko'rmagan, diniy ma'noda ilmiy anaqasi ya'ni yetarli emas. U bloger, bloger bola, yaxshi bola, uni yaxshi e'tirof qiladi ko'pchilik, ya'ni yoshlarga nisbatan auditoriyasi keng. O'sha ishni biz qilishimiz kerak. O'shani aytaman. Biz, ya'ni men emas, siz ya'ni. Siz bilan biz qilishimiz kerak. Hammamiz qilishimiz kerak. Bu o'sha imomlarimizning vazifasi shu o'zi. Tavba qilganlari ko'p. Men juda ko'pchiligi mana o'zim bilan ko'rishib gaplashgani bor. Mana har bitta suhbatni men jonli qilaman. Tayyorgarlik ham qilamanda, lekin bikita degan narsam yo'q. Maxfiy suhbatlarim yo'q. Ochiq-oydin hamma narsa. Men uyimga qancha odamlar keladi, misol uchun. Hozir ayniqsa vaqtim sal tig'iz bo'lib qolgani uchun ko'p odam bilan ko'risha olmayapman. O'shaniga ma'zur ham aytayapman, uzr, meni ma'zur ko'rasizlar deb. Ayollar keladi, onalar keladi, dadalar keladi, bolasini olib kelgan, yetalab olgan. Yosh-yosh qizchalar bor. Yosh deganda shu 18 yoshlik qizlar. Bosh aylanib qolgan, o'sha ketaman qilib qolgan, ularni olib kelishadi. Tushuntirasiz? Tushungandan keyin doim aloqada bo'lib turadi endi. Tavba qildim, ya alhamdulillah, siz aytmasangiz ketgan ekanman deydi. Bunaqa vaziyatlar bor. Va Xizib haqida aytyapsiz, Xizib mandagi tahliliga ko'ra cho'kib bo'ldi. Meni bilishimcha cho'kib rasvosi chiqib bo'ldi. O'zlari ham bilib turibdi. Hamma sharafsizlikka qo'l urib ko'rdi. Ya'ni PR uchun anu otarchilik PR qiladi-yu. O'shunaqa PRni ham qilib qo'ydi, ko'rdi. Hazrat Rohimohullohga tosh otib, u kishini haqorat qilib shu orqali yana bir narsa qilaman dedi, yana kontrudarni yedi. Ular anaqa bo'lmaydi. Ular to'g'risida ularni faoliyatlarini yana ko'tarilib kuchaysa, bizning zimmamizga chiqadi yana ularni haqiqatini ochib berish. Hozir cho'kib botqoqning ichida yotibdi. Muammoni kutib yotibdi. Ya'ni qachon muammo bo'lsa, shu bola ko'rganda xursand bo'ladi. To'g'rimi? Suyunchi oladi bir-biridan. O'zbekistonda bir muammo bo'lsa, shundan xursand. Chunki gapiradi-da u, ana ularga pul berayotganlar gapirmasa ularni haydab yuboradi. Bir kunda deport qiladi. Xizmat qilayotgan uchun Ukrainada o'tiribdi. Endi Abdulloh Zufaran o'smas ekan, mana shu holatda bo'lsa, uni auditoriyasi bir yil o'tib-o'tmasdan uni tark qiladi. Bir yilda qurbon bo'lib ketsa, Alloh asrasin, ketdi. Qurbon qila olmasa, bir yil. Bir yil ham ko'p menimcha. 6 oy eshitadi-da, sal aqli o'ssa, shuni eshitib yurgan ekanman-da deydi. O'shunaqa vaziyatda u. Uni ham shunaqa vaziyati bor. Lekin hozir eng xavflilardan bittasi salafiylik. Ya'ni yumshoq gapirayotgan,
ommaga chiqib olib turman, hanafiymanman. Mana muxtasardan hidoyadan dars qilyapman-ku men deb. Maxfiy suhbatda hanafiylar ham adashgan, shofiylar ham marjuh, malikiylar ham marjuh, men rojihman degan apasni bular. Bular xavfli odamlar. Bular xavfli odamlar. Bular hattoki bizni Makka mushriklariga tenglashtiryapti. Keta misolniki aytdim sizlarga. Ularning ichidagi ovoz chiqargan odamni Abu Xotib ibn Abi Balta deyapti. O'z-o'zidan bizni Makka mushriki deyapti. Bular xavfli. Endi bizdan masalan hizbiylarni oddiy mantiqiy asos bilan xatodagini isbotlay olasiz. Chunki ular mantiqan harakat qiladi, mantiqan xatosini isbotlab beradi. O'zbekiston dorul kufur, Ukrainachi, bo'ldi, uxlaydi. Ukrainada o'tiribdi o'zi. Ukrainaga borganda bu joy Usmoniylarni yeri ekan deb jonli qilgan ekan Mahmud. O'zbekiston dorul kufur, Qirg'iziston dorul kufur ekanda Ukrainaga borsa, bu yerda Usmoniylarni yeri ekan shotga keldim deydi. Ana sharafsiz odamlar. Mana shu bilan uxlaydi ular, ya'ni kimligi ma'lum. Zufar haliga vaziyatda. Zufarni damini chiqarib yuborsangiz, haligi nafas bilan gapiradi-yu, orqasidan damlab qo'ygan balonga o'xshab. Balonini olib qo'ysangiz bo'ldi, uni ham gapi ilmiy gap emas, balonli gap. Endi bizni ya'ni jiddiy o'ylantiradigan narsa ilmiy faoliyat. Ilmiy faoliyat. Sizlar bekorga tanlab olinib, bu malaka oshirishlikda dars qilmayapsizlar, iqtidorli imomlar. İlmi faaliyet. Hazır her bitti sınıfta 10'tadan bulsa, ne işte sınıf? 4'te. 40'te imam. 40'te imamdan eğer faaliyet, yani talep kılıngan derecede, yani özümüzde, üstümüzde işlegen derecede. Bitti mesela örgünü bulsayım, halkımızda saval çüşüp olsa. Mesela Rusya'da işlep giden balalarının diğerli aksariyati kelib sizga Abdulloh Zufardan savol beradi. Mahmuddan savol beradi misol uchun. Yoki salafiylikdan savol beradi. O'sha paytda ilmiy asosda tushuntirib mana desangiz juda katta xizmat. Xizmatni doirasini Alloh taolo belgilaydi. Ixlosni doirasini Alloh taolo belgilaydi. Uning samarasini Alloh taolo ko'rsatadi. Bizning vazifamiz oldimizga kelgan muammoga javob berish. Onun için ne gerek? Bana şu ilim gerek. İlim gerek. Biz bugün Maturidi'ni yakışı özleştirişimiz gerek. İmam Maturidi'de hamasiga cevap var. Hazır ki muammağına hamasiga. Şimdi muammağı yana ne çıkardı bilmeyiz. Tarihte köpte bunlar. Hali mutezileler, hali cehmiler. Onlara hem çıkış ihtimali yokmaz. Lakin hazır aktif olupturken salafiler. Akidesini korsayız haşaviler. Akide haşavi. Haşaviye hem de cevap verirlerdi. İmam Maturidi ayıp koyup durun. Tavhidni o'qish kerak. Tarjima qilishimiz kerak shuni. Tahrir qilishimiz kerak, sharhlashimiz kerak, chiqib dars qilishimiz kerak o'rni kelganda. Hammamiz shu 40 ta imom. Bo'ldi. Hech kim hech narsa qilmaydi. Ilm bor joyga ular kirib kela olmaydi. Ilm rasul rivojlangan joylarga boring, salafiylar yo'q. Hizbiy umuman yo'q. Hizbiyda ilm bo'lishi mumkin emas. Ilm bo'lsa hizbiy bo'lishi mumkin emas. G'irt johil bo'lib, g'irt o'shunaqangi safsatavoz bo'lganda hizbiy bo'ladi. Aqli joyiga kelganda tavba qiladi. Aqli joyiga kelmasa bo'ldi, u o'sha holatda ketadi. Demak, shu siz aytayotgan usullardan to'g'ri, uni ham qilish kerak, uni ham rejalarda bor. O'rni kelib qolsa qilish kerak. Ko'pchiligi o'zini ko'rsatmaydi, orqaga tashlaydi. Menga bir kitalar aytgan, men chiqaman, gaplashaveraman degan, yuzini ko'rsatmasdan gaplashtirsa ham bo'ladi. Qarasak, hozir hizbiylarga ehtiyoj qolgani yo'q. Gapirib yotibdi-yu, yangi avlod to bu suhbatlarni eshitmaguncha aldanib turishi mumkin ularni oldida. Lekin eshitib suhbatlarni ko'rib, vaziyatni o'rgansa, tahlil qilsa o'rniga keladi inshaalloh robbil alamin.